Bugungacha Payg'ambar alayhissalom haqida o'qigan kitoblarimni hech biri meni yuragimni larzaga solmagan. Ko'zimda yosh bilan o'qimaganman. Ishoning, hozir bitta kitobni o'qib tugatdim. Ahmad Shuqayriyning "Habibimiz oramizda bo'lsalar" degan kitobi. Rostini aytaman, hozir ham videoga olish uchun ko'z yoshlarimni artdim. Hech bir kitob meni unchalik yig'latmagan. Hech bir kitob. Ishoning, umuman bu kitobgacha bo'lgan paytda men payg'ambarimiz haqidagi kitoblarni shunchaki o'qib o'tib ketgan ekanman. Lekin bu kitobda payg'ambar alayhissalom bilan men gaplashganday bo'ldim. Xuddi Rasululloh meni quchoqlab turibdi-da, "Said Abror, qo'y, hammasi o'tib ketadi. Kuyinma bu dunyoni tashvishlariga" deyayotganday bo'ldi. Tugaydi hammasi bolam, ummatim Said Abror, biz birgalikda jannatga kiramiz deganday bo'ldi. Va sizlarga ham ilindim shu kitob. O'qib chiqing albatta. Inshaalloh jannatlarga birga kirish nasib etsin payg'ambar alayhissalom.